Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Avtomobil ichki bozori, 6 aprel Xorazm mashina bozoridan Nexia 1, Nexia 2 larni narx navolarni ko'rib chiqamiz. Xudo xohlasa, sizlarga egalardan ham, foydalanuvchilardan ham mashinalarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Variantda izlab yurganlar uchun variant ham yaxshi mashinalarni tushirdik. Naqd pul desangiz ham, naqd pul ham zo'r narxlarda mashinalarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Har hafta yangi va aniq narx navolarni e'tiborlaringizga havola qilishda davom etamiz. Siz bizlarning bu videorolikimizni ko'rib ham bemalol mashina xarid qilishingiz mumkin. Arzimas mehnatlarimiz uchun bir dona layk bosib qo'llab quvvatlashni unutmanglar. Pul yoki megabaytlaringiz yetmaydi, biz uchun поддержка bo'ladi. Sizlar uchun harakatdamiz. Sizlarga yana nechik mashinalar narx navolari qiziq, kommentariya yozib qoldiringlar. Xudo xohlasa, sizlar so'ragan mashinalarni ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Sizlar uchun harakatdamiz. Demak, videoni boshladik. Layk esdan chiqmasin. Yandex'da ishlab kunine 300-400 ming so'm atrofida pul ishlashlaringizni bilarmadingiz. Yandex'da yangi taksopark, Yandex Prime'da sizlar eng kam komissiya foizlari bilan taksida ishlashlaringiz mumkin, do'stlar. Kunlik daromadlaringiz 300-400 ming so'm atrofida, oyina kunda ishlab yurgan ishchilar 8-10 million atrofida daromad topib yurgan ekan. Agarda siz boshqa taksoparkda ishlasangiz ham, bemalol bu taksoparkka ulanib bilasiz. Bundan tashqari, Xorazmdan boshqa viloyatlarga chiqsangiz ham, Toshkent, Buxoro, xohlagan yerlaringizga borib, shu taksopark orqali ishlashlaringiz mumkin, do'stlar. Adresimiz Urganch, Amir Temur istirohat bog'ini to'g'risida joylashgan. Ekranda telefon nomerlar yozilib turadi. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Taksi qilib zo'r daromad topaman deb yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, Yandex Prime taksoparkini taklif qilamiz. Xo'sh, Nexia 1dan boshlaymiz. 2006-yil, Sonus Tramblor, lyuks konditsioner bor. Konditsionerlar ishlatibmi? Краска endi bor bunaqa. Краска yo'q. Senlar ishlanmadim. Hech narsa ishlamaydi. 207 000 пробег. Tabloni ko'rsatib turgani. Balonlar замена kelib turibdi. Necha so'm aytasiz, og'a? 56 aytib turibmiz. 56 million. Motor remont bo'lgan axir? Yo'q, Ochilmadimi? Avtolemaymi? Yo'q. Hech qanday расход yo'q. Tekshirib Ko'rib olar endi. Bozor necha so'rab turibdi endi mana? Shu 50dan deb. 54 turibdilar, ay. Telefon nomeringiz? 88lik 751 32 33. 751 32 30. Generalniy berib turadimi? Yo'q, Nerede mashina? Xazar. Tazaristi mashina. Краска, пробег ini tekshirib ko'rib olaverasizlar. Ichida краска si yo'q. Tayyor mashina turibdilar. Lyuks konditsioner, konditsionerlar ham ishlaydi ekan. 2015 yil. 1.6 to'g'ri. Benzinda Kubay. Просто gidrolik mi ya? Full lyuks. Necha yurdi bu? 45 ming. 45 ming. Краска demadimi ichini? Necha dedingiz bahasi? 85 dan keldi. 85 dan kelishiladi. Bozor necha so'rab turibdi, ag'a, shu mashina? Birinchi egamisiz? 75 lira tartamını atsan alsan. Yo'q. 80 dan pastdan gider olmam. 80 dan pastdan bitmaydi, ha? Telefon nomeringiz? 98 dan 717 90 19. Nerede mashina bu? 1. Generalniy berib qoladimi? Evet. Generalniy berib qoladi. 85 million aytib turibdi. Birinchi egaman deb turibdilar. 4 dona bo'sh balon, yumshoq balon qo'yilgan, balonlar toza. Metani yo'q. Pol lyuks variant. 2010 yil. Простой gidrolikami? Yo'q. Qo'llik. Pol lyuks, ha? Yo'q, qo'llikda kelyapti. Necha yurt turibdi ekan bu? 175. 175 ming. Краска ni endi bor? Краска arka krelinde bor. Boshqa endi yo'qmi? Yo'q, zanglar ishlatdik. Zanglar ishlangan. Motor toza remont oldimi ya? Ha. Avtol yemaydi shunday. 100% motorlar beramiz. Necha so'm aytdingiz buni? Buni 52 aytamiz, kelishib beramiz. 52 million aytilishi. Tayyor. Без расход mi shunda bu? Bozor necha so'rab turibdi buni? Ha? Hozir shu 44 gacha soat tutdi. Ha, generalniy berib qo'lan mashina. Telefon nomeri necha? 93lik 928 65 55. 928 65 55. Variantlar bor. Ha. Chiqilib tayyor. Hamma narsasi qilingan. Buzilib chiqilib turibdi. Bo'sh balonlari bor. Без расход to'g'ri aytishsa, generalniy desangiz generalniy ham beriladi ekan. 2015-yil, kuzov 2016. Краска родной rang. Lyuks konditsionermidi bu? Ya pol lyuks edang. Простой mi? Metani bor axir. Metan yo'q. Bo'sh balonlar qo'yilgan. Necha yurt turibdi bu? 38. 38 ming. Ha? 39 400. Necha aytdingiz buni? Buni 72dan kelishib beraman. 72 dan kelishiladi. Kelishib, naqd so'raysiz. 25 million bilan chiqarib ham beraman. Kraska probegini tekshirtirib olaveradilar xudo xohlasa. Olaveradi. Ichki variantlar bo'luvchiga shunda. Halochiga 25 million bilan chiqarib beramiz. Ha, generalniy berib qo'yamiz Generalni yana. beramiz. Ayting telefonni. 90 Aha. 438 39 00. 438 39 00. Skalli aloqaga chiqarasizlar. Kraska probegini 100% garantiya tekshirib ko'rib olaverasizlar o'rtoqlar. Necha so'raldi bu o'zi? 72 million kelishiladi. 2016-yil lyuks konditsioner 1.6 donuz metan gazlari bor. 1.6 donuz konditsioner qo'shsangiz ham sezilarli bildirmaydi, ajoyib foydalanadigan narsa. Kraskani endi bormi og'a? Aldizi butun oxirang. Balon yeb boshqa ketmaydi. Necha yurgan ekan? 160 million. 160 ming. Motor remont bormi? Yo'q, motorchi bormi? Avtol yemaydi oxirang. Necha so'm aytasiz endi bunaqa? 70 million. 16 dedingizmi? Kraska bir eshikda tekshirtirib olaveradilar, ha? Motor remont oladi yana kelmadi axir. Bozor necha so'rab turibdi og'a? Bozor hali so'ramadi, hozir keldik. Generalniy berasizmi? Beriladi general. Endi mashinami? Qazarız. Telefon nomeri ayting. 95lik Aha. 211 14 00. 211 14 00. Hang? GoPro bo'sh balonlar qo'yib turibdi. Balonlar sostaniyasi zo'r. Mashina ichki tashi qismidan rasxodi yo'q ko'rinib turgan. Motorini 100% garantiya deydilar. Tekshirtirib olaverasizlar, xudo xohlasa Hazarasi mashina ekan, generalniy beriladi. 2015-yil. Lyuks konditsionermi, prostoymi? Lyuks. Necha yurgan bu? 235. Klasikasi? Moldingdan pastida bor. Oldindan pastda, kapotni mushunda. Necha so'm aytdingiz endi og'a? 65 dan kelishib. 65 million aytilish bahosi. Bozor necha so'radimi? Bermaymiz. Hali so'ramadim. Motor avtol yemaymi? Hozir rasxod yo'q oxirang. Generalniy beriladi oxirang. Balon toza qo'yildi. Yaxshi. Telefon nomeri ayting. 97 Aha. 791 Ava. 81 30. 81 30. Mokriyam bor, 15. Aha. 60 dan tushib berib qolammi usta? Kelaversinlar, kelishib beramiz endi. O'zi variantlarni nechi variant bor? Договор, barter. Ya naqd pulmi? Bu 15 mi bu? Bu lyuks konditsionermi yo yopishtirilganmi? Krassiyan endi bu, kapotda bormi ya? Kapotda yo'q. Kraska. Bir detal bor. Buncha yurgan ekan? Bu 218. 218. 217 yurgan. Motor remont bo'lgan aqrang. Motor ochilmaganmi? Avtolimmi, расход yo'q. Yo'q, motorni o'zi. Jadaningiz buni bahasi? 65 dan kelishib beramiz. 65 dan kelishiladi. Salon ham tuzilgan, qo'ying. Lum, poli, chexol. Простой гидравлика bo'lgan ustida. 218 000 rul qo'yilgan. 65 million aytilishi. Shunkan marang. Yo'q. Telefon nomeri necha? 97 Aha. 791 Aha. 81 30. 791 81 30. Bunga necha variantlar bor? Договор barter bor. Договор barter bor. Договор necha bilan ekan? Договор 15 bilan chiqarsa. 15 bilan chiqarsa bo'ladi. İşte 2 lüks konditsionerdan boshlaymiz. Ikkisidan bir odamdan, birisi 1.6 donus, birisi gibrid. Lüks konditsioner nechanchi yil bu? 14-yil. Texpasport ham 14 mi? 14. Konditsionerlar ishlatib turibmi aka? Kraskani endi bormi bunaqa? Zeynep becerdim. Ha, eldizi bütün axı. Başqa detalında kraska topolmaydi. Bundan bor-ku bu yerda kraska. Vakum taşka. Vakuummu? Kraska urilmanmi? Yok, vakum ile. Nechani yurgan bola? 118 ming. Motor ochilmaganmi? Motor açılma, ikisini kem açılma. Ne sağ olasın isteyeninizi. Necha aytdingiz buni, 70 mi? Onu hava 70 olsa verem. En üstünde bir üstte bir yerden Ha, kelishiladi, ha? gelişir eder. Xudo xohlasa. Sumka yo'q. Bak, inan. Sumka ne o? Eshiklarda bormi? İşlerden bak. Eshiklarda bor. Nechta variantlar bor oluvchiga? Xudo xohlasa. Var yere kılamız. Aha. Договор yo'qmi? Ay da oraya yok. Bir oy, 2 oy durib berarmi? Ay dur ara. Gelişemiz dur ara hava. Ha. Var dur ara. Demak, 70 dan qaytib berasiz, xudo xohlasa. Veremiz. Motor ochilmagan, tekshirib ko'rib olar edilar. Keşke var. Bu nechanchi yil donuz? Var mı oldu? 14. Prosto gidrolikami? Burası gider 2014 yil. Metan gazlari bor. Necha yurgan mashina? 119 ming probeg. Kraskani ellanda bor. Kreske Muran Zeynel iş ettik. Pesini. 20 tane öz. Molingdan pasa. Buni necha aytdingiz? Buna şu 70. 70 so'm aytilishi. Kilit özünden. Necha dedingiz hali buni? Yurganini? O'sha masala. Necha yurib turadi? 119 gider. 119 ming. Ha. 70 million aytilish bahasi, ikkisi bir odamdan. Generalni berib bo'ladimi bu mashinalarga? Yo'da o'tirish kerakmi? Telefon nomerini ayting. Aha. Ayting nomerini. 97'lik Tamam. 510 Aha. 63 07. 510 63 07. 07. Buraya verelim. Kalla alakaya chiqarasan. Bundan boshqa mashinalar bor. Olamiz. Necha milliondan boshlanadi eng arzon mashinangiz? Arzan maşını bir tane aytayım mı? Ha. 68 olsa veremiz. Bu ikkisidan tashqari mashinalar nechadan Şu boshlanadi? ikisini 68'e veremiz. Argam 68. Ha, o'sha yili toza bulan masalan. Hava yıl inşallah yine 1, 2, 3, 4. Bo'ldi. Qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. Hava. Lyuks konditsioner, Polyux Liboydan topiladi. Hava. Baholar 70 million aytdilar, ustida kelishib savdolashiladi. Tayyor mashinalar taxlanib, Tayyor. chiroyli qilib, bez rasxod aytib chiqib qo'ydilar. 2008-yil Sonus tramblorni Nexia 2, Nexia 1, uzr do'stlar, adashib ketdik. Şimdi Nexia 1, Nexia 2'nin bahasında bu. Sifatini o'zlaringiz ko'rasizlar, usta tekshirtirib olasizlar. 70 million dedingiz mi buni? 70 deb turibdilar. Ha, sonisidan bilaverdi. 2008. Kraska ne gap so'z bunda? Og'a? Necha yurgan? 77 ming. Halal produkt. Qo'lda kes. O'shani bozor yumshoq balon. Tuzatilmagan. Shuatli narsa. Necha so'rab turibdilar bunaqa? Ben bunu 65 so'rab turibdi. 65 bermadingiz, ha? Yo'q, sal assa 70 dan sal tushib beraman. Telefon nomeringiz? 99 527 51 06. 527 51 06. O'zingiz otingizmi? Tamam adım. Generalniy bas falan. Tamam. Nerede mashina o'zi bu? Pazarısıniki. Hazarasniki. Eshitilib ko'rib olaveradilar deb bo'lsa aka. Eşittir. 65 esa so'raldi. Nexia 1 ishqibozlari bor bu mashinalarni. Buning uchun desa Nexia 2 ga nisbatan quvvatli, kontashkalari ko'p deydilar. Qiziqqanlar bo'lsa telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. 2011-yil bang. Polyuksmi yo prosto gidrolkami? Prosto gidrolka. Kraskani endi bormi? Hech yerinde yok. Sen ham ishlanmadimi? Yok. 100% rahat. Necha yurt turibdi ekanmi? 142 ming probeg. Bir yıl bu Ahmet Akbar'da. Necha so'm aytdingiz buni? Ilik qolibdi-ku bu. Oh. Necha so'm aytdingiz buni? Bunu 55'ten gelişip 55 dan kelishiladi. Bozor nega so'rab turibdi? 47 diye soradım. 47 ya. O'tsa berasiz. 50 olsa veremem. Generalni berasizmi? Veremem. Muammo bo'lmaydi axir Bir generalnida. pul maşın. 50 demang, biz obunachilar qayting. 1 milyon kaydanmayalım. Ikkini qayting, 100 Yo'q, so'm, yo'q, 1 so'm qo'shadilar. 48 8 bo'ladi. Yok yok. Ustunda. Yok yok. Ayting telefon nomerini. 97. 97lik. 517. Aha. 61 61. 61 61. Tekshirib ko'rib olaveradilar. Любой Motordan, usta. hadoydan muammo yo'q qarang. Любой yerine Bolalar soстояние o'rtacha, to'g'ri haydaladigan tayyorda turibdilar. Kelib ko'rib, ustalarga tekshirib olaverasizlar, xudo xohlasa. Ichki variantlari bormi buni oluvchilar? Naqd pulmi yo boshqa договор mi? Fortuna'dan aytib beraman. Договор yo'qdan Fortuna aytib beraman. 15 milyon so'm pul bo'lsa bo'ldi. 2015-yil bang, gibrid. Metan gazlari bor. Kraskani endi bormi? Zanglar ishlangan burada. Texpasport ham 15 mi? Zanglari ishlangan. Necha yurgan bu? Kilit uzunlarmi? Bo'lsa kerak. 185 ming tabloni ko'rsatib turlar. Prosto gidrolika pol yuksatilgan bang. Knopkalar qo'yilib. Necha so'm aytdingiz bunaqa? 70 so'm demay gapsan. 70 million. Necha so'rab turibdilar buni? Telefon nomeringiz necha? 99 Aha, 129 129 0173. 0173. Ava, so'ng yana bir nomer bor. Aha, 97 ava, 516 ava. 20 20. Bu Rossiyaniki. 20 20. Oluvchilarning ichki variantlaringiz bor. Xohlasa kredit. Xolasan art. Ava. Yetmagandan bir oy yarim oy duramiz. Üstüne pul mindirmay turib bo'ladimi bir oy? Yo'q, pul mindirmaymiz. Kelishilgan bahosi, yani foiz mindiraman, man foiz bermagan gap yo'q. Vallahi. En azından halal, halal narsa. 2015-yil 77 ming probeg, ha? Bir qo'lda olindimi shunda? Kraska yo'qmi? Necha so'm bu? 80 milyon aytilishi. Bo'sh balon axı bang. Bozor necha so'rab turibdi mana? 72 so'raldi. Undan kelishib bo'lmaymi? Yo'q, sal tepada. Tepadan pastga tushib bo'lmaydi. Generalni berib qolammi yo odatdan? Bo'ladi, generalni bersam bo'ladi. Ayting telefon nomerini. 95 Aha. 525 Al. 77 79. 525 77 79. Necha variantlar bor o'chiga? Hamma variant bor. Dogoran berib bilasizmi? Dagor. Dogoran necha bilan ekan? Necha millioni bor telefon bo'lsa bo'ladi? Dagora 25 million bilan bitiramiz. 25 million. Odatdan yo отдельный bo'ladimi bu narsalar? Kelishamiz u yerda. Bo'ldi.